Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari. Barchangizga xayrli tong. Men ismim Esonov Tohirjon, Defekt Consulting Group firmasi asoschi rahbari bo'laman. Bugungi mavzuyimiz ko'plab tushgan talab va takliflarga binoan mana har xil mavzularda qo'limizdan kelgancha trening qilib boryapmiz. Va mana shu ko'pchilik aytdi, mana shu turmushga chiqmoqchi bo'lgan qizlar o'zi idealidagi insonni topish uchun yoki mana uylanmoqchi yigitlar o'z idealariga qizga qanday qilib tortib olish mumkin? Mana shu haqida ham trening qilib bering dedi. Shuning uchun mana shunday tushgan talab va takliflarga binoan bugungi treningimizni nomi, mavzusi ideal sherik topish yoki ideal insonga aylanish. Unda bo'lsa mavzuni boshladik. Birinchi o'rinda ideal sherik topish nima? Qanday qilib ideal sherik topish mumkin? Xo'p, insonni avvalambor birinchi o'rinda o'ziga ishonchi bo'lishi kerak. Xo'p. Ko'nglingizga kelmasmi? Ochiq-oydin tasdiqlasangiz gapirib ketaveraman. Misol uchun qiz bola ancha yil o'tirib qolgandan keyin, ha, yoshi ancha o'tib qoldi. U qizning hayotida birinchi nima paydo bo'ladi? Bo'ldi. Endi meni hech kimga keragim yo'q. Chunki hozir qizlar ko'p. Bolalar uncha-muncha bolalar uylanmaydi, xotin tanlaydi va hokazo. Agar erdan ajrashgan ayol bo'lsa, umuman gapirmasa bo'ladi. Umuman hali yangi bir oila qurishni emas, umuman bo'ldi, umuman men faqat bolamni qarasam bo'ldi, bolam uchun yashasam bo'ldi. Shun bilan men o'zim bitta uy olmoqchiman. Ha, turmushga chiqish niyatingiz yo'qmi? Niyatim bor, meni kim oladi deydi-da menga shaxsan savol javob qilgan. Mana shunaqa. Birinchi o'rinda insonning o'ziga nisbatan ishonchi juda ham pasayib ketganligidan. Mana shunda o'y-xayollar kelib chiqadi. Endi qarab turing, hozir bitta gap gapiraman. Bo'lmasa fikrlashingizni ochib tashlayman. Qarang, mana shu siz aytaylik, yoshingiz 30 ga qadar qolyapti, lekin qiz bolasiz, ha? Turmushga chiqa olmaysiz. Lekin mana shu siz yashayotgan paytda, siz yashayotgan viloyatda, hattoki siz yashayotgan mahallada siz qiz bola bo'lib turib, erga tayyonmay turgan bir paytni o'zida bir necha marta erda ajrashib, bir necha marta erga tegib ketgan ayollar bor. Erda ajrashadi. Xoh nohaqdan bo'lsa, xoh haqqoniy bo'lsa farqi yo'q. Ajrashadi, boshqa qiladi, keyin bir pastda boshqa joyda erib chiqib, tegib ketaveradi. Mana shunaqa ayollar bilan sizni farqingiz nimada? Ularni o'ziga nisbatan ishonchi baland. Ularga ularni miyasi nima bo'ladi? Men o'zim yigitlarni rom qila olaman. Keyin men ko'p odamga kerakman. Meni yigitlar ko'rganda aqldan ozishadi. Mana shunaqa degan, mana shunaqa o'y-xayollar, mana shunaqa hislatlar bo'ladi. Xoh u chiroyli bo'lsin, xoh u jannaqa oddiy qiz bo'lsin. Lekin mana shunaqa hayol qilib yurgan qizlarni hayol qilib yurgan qizlarni ayni o'sha bir necha marta ham tegib ketolmaydi, lekin siz bu yerda noxush kayfiyatga tushib qoladigan bo'lsangiz, yomon hayollar og'ushida qolib ketadigan bo'lsangiz, meni kimga ham keragim bor endi degan narsa paydo bo'ladi. Xuddi men sizlarga eshitgan voqeani aytib beraman. Biroq aytyapti, endi qizlarni o'ziga bo'lgan ishonchida endi. Misol uchun ko'pchilik qizlar nima qiladi? Xo'p, shu turmushga chiqqandan keyin erimdan gap eshitmaslik uchun deb bir ovqatni o'rganadi, boshqa qiladi. Tikuvchilik, pazandachilik, xullas, bunaqa kurslar juda ham ko'payib ketgan. Xullas, har tomonlama ideal bo'lishga harakat qiladi. Opa aytyapti, bitta qarindoshimiz bor edi, deyapti. Mana shu yoshligidan beri umuman oynani tagidan ketmaydi. Oynani tagida o'tiraveradi o'ziga qarab. Haligi qiz даже bitta ovqatlangan chinini ham yugisi kelmaydi shunaqa dangasa, lekin o'tiraveradi oynaga qarab taranib deydi. Xuddi hali ertakdagi malakalar singanida endi.
Shunda uni onasi aytadi: "Ey qizim, voy katta bo'lding. Sen agar bu ahvolingni kim olardikin, qaysi er oladi, voy seni qanday qilib uy tutasan, va hokazo" deb shunaqa xavotirlanardi onasi. Haligi qiz parvoyi palak. Ishi ham bo'lmagan unaqa gaplar bilan voy haqiqatdan men qanday qilib xizmatini qilaman, va hokazo degan narsa ham bo'lmagan yuravergan. Oxiri bitta bola yoqtirib qolib, sochini axtalik qizga. Haligi sochini jo'natsa, haligi qizni onasi aytdi: "To'g'risi" debdi, "qizim shunaqa yoshligidan shunaqa erkak, ish qilmaydi, oynani tagidan ketmaydi. Qachon qarashib o'ziga qarab o'tiradi, birontada ish qilganini ko'rmaganman bu qizimni. Shuning uchun sizlarni oldida uyalib qolsam kerak" desa, haligi sochi bo'lib kelgan odamni nima dermish? Bo'ldi, bizga shu bolamni baxtli qilib bitta tug'ib bersa bo'ldi" deb o'zi o'sha qizni olib ketibdi. Uyga kelin bo'lib tushgan kunini o'zi bitta xizmatkor ketdi. Ko'rasizlarmi? O'sha dangasa u qizni xolos berdi, o'ziga ishonchi bo'lganda. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Pazandachilarni pazandachilikni o'rganmanglar, kuchlini o'rganmanglar, yo hamshiralarni o'rganmanglar. O'zingizlarga ishonchingizni baland qilib o'tiraveringlar uyda demoqchimasman. Lekin mana shunaqa qizni ham o'ziga ishonchi bo'lganligi uchun hech narsani bilmasa ham tegib keta olgan. Ko'ryapsizlarmi? Ya'ni faqat o'zimizga ishonchimiz bo'ldi ekan, bo'lsa bo'ldi ekan deb turib, u narsa o'rganmay qo'ymanglar, bu narsa albatta kerak. Bu bir. Ikkinchidan, ba'zi bir o'quvchilarim aytadi: "Menga xo'p, menga soch kelyapti, menga yoqmayapti" deydi. Ana soch keladi. Kelgan soch bo'yayib yoqmaydi. Xo'p, endi sizga xo'p, sizga qanday bo'lar yoqadi desam, ikki tushli gap aytadi: "Yaxshi, xushomadli, esli kuchli, toparmon. Shu o'yinjon deydigan, sevmaydi, yana ikki tushli narsani aytadi. Bu juda oz. Ko'pchilik psixologlar, ba'zi bir sekretchilar maslahat beradi, o'zi xohlagan insonni yozib chiqing deydi. Yo'q, men unaqa tavsiya bermayman, umuman boshqacha tavsiya beraman. Siz umuman xohlamaydigan, yoqtirmaydigan insonning xarakterini yozib chiqing. Siz idealizdagi insonni topish uchun siz birinchi o'zingizga qanday insonlar yoqmaydi, qanaqa xarakterli insonlar yoqmaydi, mana shularni yozib chiqing. Chunki insonga nimani xohlaysan desa, shu xohlaydigan narsalari shu aynan bitta detalli narsani ta'riflab berish uchun sanoqli bo'ladi. Lekin nimani xohlamaysan desa, yog'ilib ketadi, shikoyatingiz singari bo'ladi. Shuning uchun birinchi o'rinda qanday siz ideal turmush o'rtoq xohlaysiz, xohlash uchun shuni siz tortib olish uchun, shuni aniqlashlik uchun siz qanaqa bolalar sizga yoqmaydi, o'g'il bolalar, qanaqa qizlar sizga yoqmaydi, mana shuni bir chekkadan daftar yozib chiqqaningizdan keyin xohlamaydigan, yoqtirmaydigan xarakterli qizlarni yoki bolalarni o'qiysizlar. O'qigandan keyin o'z o'zidan ularda nima bo'ladi, yoqmaganini aniq bu yerda ajratogandan keyin qolganlari yoqqan bo'ladida. Mana sizlarga eng oson idealdagi insonni tuzishni eng oson yo'li. Xo'p, keyin qizlar, sizlarga savol. Biron marta fata kiyib ko'rganmisizlar? Aksariyat 90-95% inson: "Yo'q, uni to'yda kiyadi, yo'q, qanaqasiga nima deb boraman" deydi. Lekin mana shu tortish qonunini o'ylayotgan narsani realga aylantirishlik uchun, realga aylantirishlik uchun siz ana shu vaziyatga tushib ko'rishingiz kerak. Tasavvur qiling, siz o'sha xohlamaydigan insonni yozdingiz. Xohlamaydigan insonni yozgandagi o'z-o'zida xohlaydigan sifatlar uchun ochiq-oydin ayon bo'lib qoladi. Menga misol uchun semiz bolalar yoqmaydi. Semiz bolalar yoqmasa, na sizga ozg'in yoki sal to'lishgan bolalar yoqadi, kanishni. To'g'rimi?
Menga ziqna bolalar yoqmaydi. Ziqna bolalar yoqmasa tabiiyki sizga qo'li ochiq shedrik bolalar yoqadi. Va hokazo mana shularni o'zi kelib, o'zidan o'zi kelib chiqadi sizga yoqadigan narsa. Shuning uchun sizga yoqmaydigan sifatlaringiz, yoqtirmaydigan sifatlaringiz qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu yerda xohlaydigan narsalaringiz ham shuncha bo'ladi. Uni teskarisi albatta xohlaydigan narsa bo'ladi. Shuna qilib o'zingizga ideal bo'ladigan insonning xarakterini tuzib chiqqandan keyin uni siz basharasini baribir ko'z oldingizga keltira olmaysiz. Yuz ko'rinishlarini, chunki bu narsa aqlga sig'adigan narsa emas. Shuning uchun siz o'zingiz xarakteristikani, savratini, ko'rinishini, undayligi qanchalik savlatdor ko'rinyapti, qanaqa kiyim, xullas xohlagan obrazdagi kiyimni kiydirib olsangiz bo'laveradi. Kelin ko'ylak sotadigan joyga boring. Borgandan keyin ana shu fatani kiyib ko'rgandan keyin siz uni tasavvur qilingda, uni meni yigitim menga qarab turib tomosha qilib. Qanday baxtli ayolman yoki qanday baxtli qizman? O'h deb turib, xullas siz koinotga ijobiy energiya yuborishingiz kerak. Faqat xursandlik taratishingiz kerak. Tasavvurni eshini bitta ochsiz, ashy yigitingiz qarab turdi, o'zingiz orzu qilganlarga oqotdagi shahzoda deydimi? Shunga qarab turibdi. Lekin ko'pchilik qizlar bunaqa narsalarni o'ylamaydi. Faqat jiccha yoshi o'tib qolgandan keyin shunaqa yomon xayollar og'ishi shunga ketadi. U dugonam dedi, bu dugonam dedi, u qulib bo'qildi. Va, uzi men qolyapman mana. Bo'ldi, u tushkunlikka tushdi. Qolyapmanmi? Ha, qabul qilindi, qolyapsiz. O'tirib qolyapsizmi? Ha, qabul qilindi, o'tirib qolyapsiz. Bu yerdan bitichka qilaveradi, pechatni bosib sizga xuddi o'sha so'ragan narsangizni yuboradi. Qarangda. Inson, o'tmishdagi bir og'riqli kunlar bo'ladimi? Ha? Yoki xursandchilik kunlar bo'ladimi? Ko'zini yumib o'tmishga shunda qaytib o'sha voqeani xuddi hozir bo'lgan daqiqa mana shu his hayajonlar bilan shunaqa tasavvur qiladi. Shunaqa tasavvur qilish xususiyatiga ega inson zotda. Aytaylik, misol kimni siz tilingizni ortib qo'ygan, lekin ana shu sizni tilingizni ortgan odamni ismini eshitsangiz ham xuddi o'sha o'tmishdagi siz bilan bo'lgan og'riqli vaziyatni esga tushiradi shu narsa. Toki shunday ekan, biz o'tmishimizni eslab, hayajonlarimizni uyg'ota olar ekanmiz, o'zimizni boshqacha kayfiyatga sola olar ekanmiz, значит, bu narsadan biz kelajakdan foydalansak bo'ladi. Kelajakda ham foydalansak bo'ladi kelajakda. Nimani xohlaysiz? Mana shu xohlayotgan narsangiz obrazini yarating. Film qilib ishlatdiking o'zingizchasiga. Ana undan keyin birinchi o'rinda o'zingiz mana siz xohlayotgan narsa amalga oshishligi uchun hissiyotlarni uyg'otish uchun 3 ta qoida bor. Shuni yozib olsanglar ham bo'ladi. Birinchi o'rinda siz mana shu maqsadingizga erishganda nimani ko'ryapsiz? Ya'ni siz orzuyingizdagi yigitni haqiqiy real hayotga tortib kelgan nimani ko'ryapsiz? Ya'ni u yigit qanday kiyinib turibdi? Qanday ko'z bilan sizga qarayapti? Ha? Qanday manzarada sizni kutib olyapti? Qo'lida nima bor? Gul bormi? Yoki qanaqadir bir bunday qo'lini orqaga ushlab turibdimi? Mana shu jarayonni siz aniq ko'z oldingizga keltirishingiz kerak. Bu bir. Ikkinchisi, siz xohlayotgan insonga erishganingizda u insondan qanday gaplarni eshitishni xohlardingiz? Men seni sevaman, sen meni yolg'izimsan, sensiz hayot zerikarli va hokazo. Sen uyimning malakasisan, biz birga baxtli bo'lamiz. Shunaqa gaplarni eshitganingizda qanaqa gaplarni eshitmoqchi bo'lyapsiz? Mana shuni alohida tasavvur qiling. Ko'z oldingizga keltiring. Uchinchi qoida. Siz ana shu orzuyingizdagi yigitga yoki qizga erishganingizda
nimalarni his qilyapsiz? Birinchidan, misol uchun, o'zimni dunyoda eng baxtli inson deb his qilyapman. Yuraklarim ich-ichidan titrab, qanidan chiqib ketganday bo'lib, shu hali titrab yuryapti. Qo'llarim qaltirashni boshladi, yuzimda tabassum yuguryapti. Dunyodagi eng baxtli ayol yoki erkakni o'zimni his qilyapman. Mana shunaqa har bitta seni alohida ta'riflab chiqasiz. Qaytaraman. Birinchi qoida nimani ko'rganingiz. Ikkinchi qoida nimani eshitganingiz. Uchinchi qoida nimani his qilganingiz. Ana undan keyin bularni hammasini birlashtirib turib, siz yangi obraz yaratasiz. Bu qanday bo'ladi? Bu mana ham ko'rish, ham eshitish, ham beri his qilish bo'ladi. Ya'ni men orzuyimdagi qora kostyumli yoki oq ko'ynakli shahzodamni kelishgan gavdali baquvvat shahzodamni ko'rganimda, men o'zim orzu qilgan yigitni ko'rganimda, men yuraklarim titrab urardi. Va o'zimda boshqacha hayajonlanib, mana shu dunyodagi eng baxtli insonni o'zim his qilardim va mana shu insonni menga men seni sevaman, sen bilan doim birga bo'lishni xohlayman deganlarida yuzlari qizarib ketardi va hokazo deb mana ko'rasizmi, bu yerda bitta obraz paydo bo'ladi. Obraz mana o'ng quloq so'ng quloq eshitib oladi, vizualizatsiyani qanday yaratadi. Bu sizlarga juda ham katta ma'lumot berdim. Mana ko'ryapsizmi, mana shularni birma-bir o'ylab turib, keyin ularni hammasini shuni birlashtirganingizda sizga vizualizatsiya hosil bo'ladi. Vizualizatsiya qilish uchun tasavvur tiniq-tiniq kelishni boshlaydi degan. Ko'pchilik aytadi, ko'zingiz yumasiz, o'z orzu qilgan insonni bir minutdan kuniga tasavvur qilasiz, bo'ldi. Nimasini tasavvur qiladi? Gapini tasavvur qiladimi? Qaysi obrazni tasavvur qilib? Yo'q, bu yerda ma'lumot yo'q. Vizualizatsiya bir kuniga qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi, iloji bo'lsa 3 mahal, lekin 7 minutdan bo'ladi. Shuni yaxshilab eshitib olinglar, buni ham yozib qo'yinglar. 7 minutdan bo'lish kerak vizualizatsiya. Xo'p, siz yangimisiz, eskimisiz, farqi yo'q. Lekin davomiy bo'lish kerak. Mana endi men sizga boya aytdim. Siz mana shu o'tmishdagi biz dilingizni og'ritgan odamni eslaganingizda yoki hatto ismini eshitganingizda ham xuddi ana shu o'tmishdagi bo'lgan voqea esga tushib ketadi. Dedim, to'g'rimi? Endi mana shu bizni hozir yaratgan vizualizatsiya qilgan obrazni ham xuddi shunday qilib esga tushirishni yo'lini aytaman sizlarga. Nima qilish kerak? Mana shunaqa obrazni ko'z oldingizga keltirib turib, chap bilagingizni mahkam qisasiz. Mahkam qisasiz, shtobi mana shu vaziyatda chap bilagingiz qisilyapti. Siz hamma jarayonni ko'z oldingizga keltirdingiz va keltirgan zahotingiz chap bilagingizni qisdingiz. Bo'ldi, eslab qolindi. Endi agar sizni kimdir chap bilagingizdan ushlagan taqdirda sizga birinchi olib turib mana shu aytgan narsalarni birinchi xayolingizga o'tishni boshlaydi. Mana sizlarga vizualizatsiyani qanday birinchidan uzluksiz eslatish insonga. Mana qanday qilib vizualizatsiya qilishga obrazlarni yaratgan yo'llarni ochish kerak. Mana shunda sizga xohlagan insoningiz deysizmi? Xohlagan ish bugungi mavzu o'zi ideal insonni topish bo'lgani uchun shunga bura berdim. Buni xohlagan orzu maqsadingizga burishingiz mumkin. Xohlagan. Xoh mashina olasizmi, uy olasizmi, farqi yo'q. Lekin shunchaki ko'zni yumib va qilayotgan bilan ishlamaydi. Shuning uchun kimdan ma'lumot olyapsizlar sizlar? Menga ko'pchilik aytadi-ku, aka kimnidir fikri manaqa ekan, kimnidir fikri bunaqa ekan. Deb turib ko'pchilik savol berishni boshladi mana shu o'tgan haftadagi treninglarda eshitib odamlar. Siz gapirayotgan odam sizga mana shu vizualizatsiya haqida, sekret haqida, tortish qonuni haqida gapirayotgan odam kim o'zi? Nimani o'zi qoyillatib qo'ygan?
Dokumentalniymi? Firmasi bormi yo bir YTT bo'lib ish yuritadimi? O'zi inson, ana shu inson qanaqa muvaffaqiyatlarga erishgan? Ana shu o'zi sizga aytganlarini amalda qo'llab. Men har bir sizlarga aytgan narsamni real hayotga erishib kelganman. Kerak bo'lsa o'zim erishib buni keyin sizlarga aytaman. Shunaqa qilsanglar bo'lar ekan deb. Shuning uchun qayerdan bo'lsa ma'lumotni olib, miyaga solib, oyoqchingizni zaynat qilmang. U sizga hali qarat qusmasdan oyoqsi. Ma'lum ma'lumot tozaligiga, haqiqatdan bir ishonsa bo'ladiganga, bir aqlga sig'adigan, ha, haqiqatdan shunday bo'ladi. Ha, to'g'ri ekan deb o'zingiz bir sinab ko'rib, keyin ana shu ma'lumotni olsangiz yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Bu sizlarga tekin tavsiya. Xo'p, mana shu holda siz xohlagan orzuingizni amalga oshirishingiz mumkin. O'zi 21 minut o'zi gapirib qo'yapti ekan. Mana hayotda ideal insonni shunday qilib tortib oladi. Men ham qo'limdan kelguncha o'qigan kitoblarimga asoslanib, bilganlarimga asoslanib shu ma'lumotlarni sizga yetkazdim. Albatta, bu narsani uzluksiz qilinglar va buni mana shu qilishdan sizlar zavq olishingiz kerak. Qachon sizlar zavq olganingizda sizlarda ijobiy energiya tarqaladi. Shuni sizlardan chiqarmanglar. Xo'p. Qizlar, opalar, agar turmush kechqadigan bo'lsanglar, to'ygachni unutmanglar. Mana shuni qo'llab. Ha, bitta narsani aytib qo'yay. Mana shuni aytdim bitta o'quvchimga. Bir opaga aytdim. Xuddi mana shu sizlarga berganda tavsiyalar berdim. Ha, ana shu insonni ko'z oldingizga keltirib vizualizatsiya qiling dedim. Ana shu opa menga o'sha bir oy oralig'ida yozdi. Uka deyapti, men bizni uyga sochi keldi deyapti. Ha, yaxshi. Nima bo'ldi? Ukam, ishonsangiz men hayron bo'lib qotib qoldim ko'rib deyapti. Ana shu inson deyapti, xuddi o'sha daftarga tushirilganda bir xil. Hamma yo'qqa bir xil deyapti. Haqiqatan men qoyil qoldim. Men bunchalik to'g'ri chiqadi deb o'ylamadim. Ha, bo'pti, yaxshi. Turmushga chiqdingizmi? Nima bo'ldi? To'y bo'ladigan bo'ldimi sen? Yo'q. Nimaga desa? Chunki u insonni hamma yo'qini tasavvurlabman, fikrlash tarzini, aqliy jihatlarini inobatga olmaganman ekan. Menchalik aqlli emas ekan, men o'zimdan ham yuqori aqlli insonga turmushga chiqishni xohlayman degandi. Hop, opa dedim, bunda siz ana shu endi shu fikrlashlari bilan qog'ozga kiritib, shuni vizualizatsiya qiling dedim. Shuning uchun har bir detalini aniq tasavvur qilishingiz kerak. Menga bu narsa bir nechta o'quvchimdan o'zi tasdiqlagan bu narsa. Amaliyotdan o'tgan, qo'lmasdan ishni bajarishlar mumkin. Sizlarga omad va muvaffaqiyat tilagan holda Desigrid Consulting firmasi asoschi rahbari Tohirjon Esonov bo'ldi. Barchangizga kuningiz xayrli bo'lsin.